Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida 13 may kuni KAMAZ va velosiped ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bu haqda yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xabar berdi. Hodisa Barlos mahalla fuqarolar yig'ini bozor Xidirsha ko'chasi hududidan o'tgan 4R137 Xo'jaobod Buloqboshi avtomobil yo'lining 11-kilometrida yuz bergan. 1986-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi KAMAZ 5511 yuk mashinasi yo'l qatnov qismining belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan velosiped haydovchisini urib yuborib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Velosiped haydovchisi 1990-yilda tug'ilgan fuqaro olgan og'ir tan jarohatlari oqibatida yo'l transport hodisasi joyida vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Buloqboshi tumani ichki ishlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Thank you.